Sakla! Tabaqalashtirish bo'lyaptimi bu yerda? A? Tushunmadim. Kimsan? Kelinni otasiman. Alkash, piyonista senmisan? Qizing aytardi. Sen boylarga berishga qiziqasan ekan, Ha? Qizingni otam boylarga berishni xohlaydi meni derdi-ku. Kim bu dadasi? Enangni eri bu dadasi. Enangni eriman. Kimsan sen? Men kelinni onasiman, qora tappa. Zuluk senmi? Qizing aytardi, meni onam Zuluk qon so'radi derdi. Sen zebu ziynatga, tillalarga qiziqasan ekan. 2 yil kutganingda og'zingga siqqanicha berardim tillani. Bu yerda nima bo'lyapti? Tushuntirib beryaptimi kimdir? Kim bu ofitsiant? Men kuyovman. Chummosan. Sen chummosan. Bilasanmi sen kimga uylanyapsan? Kimga? Ferriga uylanyapsan. Nima? Qizing Ferri. Buni qizi Ferri. Tog'ma-tog' bolalar bilan yuradi. Klubda bolalar bilan yuradi. Men uni Ferrilikdan qaytarib qolganman.